bismillahi rohmanir rohim to'rtinchi dars avvalgi darsdan bizga shu ma'lum bo'ldiki bir kalima keldi asl yaralganda mana dorabani 3 ta harf bo'lib yaralgan dod r b urdi degani bunga chetdan mana alifni qo'shib idroba qilsam urdirdi degan ma'no bo'ladi bu yerda urdi bu yerga boshqasiga urdirdi degan ma'no hosil bo'ldi bu yerda dorobada kalimaning asliy harfi uchta bu yerda esa bitta qo'shildi mana shu qo'shilgan qo'shilmaganligini biz qayerdan bilamiz deilsa, olimlar tomonidan maxsus vazn o'lchov berilgan ekan kalimaning asliy harfi bo'lmish birinchisiga f ni olib kelamiz deyishdi ikkinchisi r ga mana ayni olib kelamiz uchinchisi b ga esa lomni olib kelamiz mana shu kalimaning asiy harfiga o'lchovchi ya'ni solishtirib ajratib beruvchi harflar bo'ladi harakatlarni ham o'zini olib kelib qo'yamiz doraba faala vaznida bo'ldi ana endi dorobaga bu yerda alif qo'shildi demak biz vaznga ham alifni qo'shamiz va chetdan qo'shilgan harfni biz bilib olamiz chunki aytamizki adroba asli yaralganda doroba bo'lib yaralgan bu yerga alif zoida chetdan qo'shilgan deymiz yana bir holati bo'lishi mumkin kalimaning asiy harflaridan bir ikkilanishi mumkin masalan mana dorroba urdirdi degan ma'nosi vaznda ham xuddi shunday kalimaning ayni ba barobaridagi harf ikkilanyaptimi vaznda ham fa'ala qilib biriktiramiz ya'ni shunday vaznda vaznga solishtiramiz dorroba fa'ala vaznida Xo'p, ana endi bugungi darsimiz shundan iboratki bir kalima asl yaralganda uchta harf bo'lib yaralgan xuddi mana doroba kabi mana o'zbek tilida non uchta harf bo'lib yaraldi deylik farazan mana asliy harf uch harflik bo'lgan kalimada uchtadir ya'ni aytyaptilarki bir kalima yaralganda uchta harf bo'lib yaralgan masalan birinchi harfiga feni qo'yamiz ikkinchi harfiga ayni uchinchi harfiga lom doraba fali vaznida bo'ladi Doraba fa'ala vaznida. ya'ni bu yerda aytyaptilarki asli harf 3 ta. shunga birinchisiga fenni olib kelamiz ikkinchisiga ayni olib kelamiz uchinchisiga lomni olib kelamiz bo'ldi biz bilib olamiz bu yerda bu kalima yaralganda 3 ta harf bo'lib yaralgan ekan xuddi mana nonga o'xshab 3 ta harfi. ana endi yana asl yaralganda 4 ta harf bo'lib yaralgani bor asi harf to'rt harflik bo'lgan kalimada to'rttadir ya'ni aytyaptilarki bir kalima keldi uning asl harflari to'rtta chetdan qo'shilmagan uni qayerdan bilamiz vaznda deyilsa mana dahroja yuqorida o'tdi to'g'rimi yumalatda degani mana shu asl yaralganda to'rtta harf bo'lib yaralgan bu yerda chetdan qo'shilmagan harf bu yerda nima qilamiz deyilsa fian ikki lom ya'ni yana bitta lom qo'shib qo'yamiz shunda fa lala vaznida bo'ladi Ani endi asl yaralganda 5 ta harf bo'lib yaralgan kalimalar bor uni vaznga qanaqa solamiz deyilsa asl harf 5 harflik bo'lgan kalimada tadir. xuddi mana o'zbek tilida kitob 1 bir ikki uch to'rt ta kitob to'g'rimi faraz qilaylik asl yaralganda 5 ta harf bo'lib yaralgan arab tilida ham asl yaralganda 5 ta harf bo'lib yaralgan buni vaznda qanday bilamiz deyilsa yana bitta lom umumiysi ta lom bo'ladi Safar safarjalul mana bir ikki uch to'rt besh buning asliy harflari hammasi o'ziniki chetdan qo'shilmagan bu fa lalilun fa la -lali lalun vaznida bo'ladiyo faal lalun vaznida bo'lar ekan chunki fni tepasida ayn borku harakatini o'zini qo'yib qo'yamiz to'g'rimi faal faal lalilun to'g'rimi chunki kalimaning harakatlari vaznda ham xuddi bir xil bo'lib tushadi bugungi darsimiz shundan iborat xulosa qilib aytamanki arablar masalan xuddi o'zbek tilida mana non asl yaralganda uchta harf bo'lib yaralgan to'g'rimi arablarda ham xuddi shunday bor asar yaralganda uchta harf bo'lgan mana doroba kabi o'zbek tilida mana siyoh to'rtta endi arablarda ham shunday bor mana dahroja bir ikki uch to'rt keyin beshta mana bir ikki uch to'rt besh beshta harf bu yerda hech qaysi biriga harf qo'shilmagan ana endi uchta harf o'zakka chetdan qo'shilmagan uchta harfga faala vaznda bo'ladi to'rtta harfli kalimada esa o'zakka chetdan qo'shilmaganda esa oxiriga bitta lomni ziyoda qilib qo'yamiz falala bo'ladi beshtalikda esa yana bitta lom umumiy uchta lom bo'ladi faal bo'ladi bu qoidalarni sal tushunarsiz bo'lgan bo'lsa inshaalloh dars davomida de, tushunib boriladi bugungi darsim shundan iborat vallohu alamu valohuabb